Mening ismim Marichami. Men hindlarning quyi tabaqasidanman. Men bolaligimdan ilohiyot ta'sirida bo'lganman, ammo faqat oliy tabaqa brahminlargina ruhoniy bo'lishlari mumkin. Hindistonning kasta tabaqalar tizimi hindlarni turfa guruhlarga bo'lib tashlagan. Marichami tabaqasi 1980-yillarga qadar bir necha ibodatxonalarga kirishi taqiqlangandi. Hindlar uchun muqaddas sanalgan sanskrit tilida duo o'qishga ham ruxsat berilmagan. 2006-yilda hukumat barcha tabaqa vakillarini ruhoniylik qilishlari uchun ruxsat berdi. Men ilk o'quv dasturiga yozildim. Bu kasbga jonu tanimni baxshida etdim. U ruhoniylik rutbasiga erishganidan keyin oliy tabaqa guruhlari hukumatni bu amali uchun mahkamaga berdi. Ular oliy mahkamada mag'lub bo'lishdi. Ammo ikki orada qarama-qarshilik qo'rquvi tufayli quyi tabaqalarni ruhoniylar safiga qo'shish jarayoni to'xtatib qo'yildi. 200 dan ortiq talabalar bu o'quv dasturini tugatishgandi. Ammo ularning ruhoniy bo'lish bo'lmasliklari hamon noayon. Barchamiz porloq kelajak umidida edik. Mening omadim chopib, ruhoniy bo'lishga erishdim, ammo qolganlar ular kutaverib yillarni havoga sovurishdi. Hammamiz birga o'quv dasturini tugatgandik. Endi esa ular normal hayotga qaytish yoki yana kutish tanlovi qarshida qolishgan. Avvallari kasblar sizning tabaqangiz bilan chambarchas bog'liq edi. Ammo hozir unaqa emas. Faqat ibodatgohlarda eski an'analar saqlanib qolgan. Bilmadim, bu holat qachon o'zgarar ekan.